Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, like bosib, Karavan TV yangiliklariga obuna bo'lishni unutmang. Dasturimiz davomida yangilik: Nukusda ham jamoat transporti sifatida avtobus harakatiga ruxsat berildi. Rossiyada koronavirusga qarshi birinchi vaksinani ro'yxatdan o'tkazishni kechiktirilishi mumkinligi aytildi. Bunga sabab nima bo'lmoqda? O'zbekistonda endi charter reyslar subsidiyalanadi. Bu nima degani? Batafsil videoda. Shavkat Mirziyoyev Janubiy Koreyaga qachon safar qilishi aniq bo'ldi. 1000 nafarga yaqin yurtdoshimizni Rostovdan olib qaytayotgan poyezd bugun yo'lga chiqdi. Zominda yuz bergan mudhish avariya oqibatida necha kishi halok bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Yangilik: O'zbekiston rasman yashil ro'yxatga kiritildi. Bu bizga nima beradi? Batafsil videoda. Batafsil ma'lumotlar. Yangilik: Nukusda ham jamoat transporti sifatida avtobus harakatiga ruxsat berildi. Nukus shahrida 10 avgustdan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi Transport vazirligi tomonidan Do'stnazarov, To'rtko'l guzari, Sharof Rashidov ko'chalari bo'ylab 45 ta yo'nalishli avtobusning qatnovi qayta tiklandi. Bu haqda O'zA xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Avtotransport Chimboy davlat unitar korxonasiga tegishli avtobuslar karantin talablariga amal qilgan holda Nukus Shimoliy avtovokzali, Nukus shahar savdo kompleksi, Samanbay Nukus shahar savdo kompleksi, Jideli Baysin, Harbiy garnizon, Bo'z ovul, Qum ovul va boshqa shu kabi asosiy 9 yo'nalishda harakatlanadi. Shuningdek, maxsus litsenziyaga ega bo'lgan yo'nalishsiz taksilarning kun davomida harakatlanishiga ruxsat berildi. O'rnatilgan qat'iy tartibga ko'ra, avtotransport vositasi salonida haydovchi o'rindig'i yo'lovchilar o'rindig'idan shaffof plastik yoki maxsus plyonka bilan to'silgan bo'lishi, haydovchi va yo'lovchi tibbiy niqobda bo'lishi, yo'lovchilar soni 2 nafardan oshmasligi, avtomobil boshqaruvchisi maxsus kombinezon va himoya vositalari bilan ta'minlangan holda harakatlanishi zarur. Avvalroq Zarafshon shahrida taksi va sartaroshxonalar faoliyatiga ruxsat berilgani, Qarshi shahriga kirish-chiqish qayta tiklangani haqida xabarlar berilgandi. Rossiyada koronavirusga qarshi birinchi vaksinani ro'yxatdan o'tkazishni kechiktirilishi mumkinligi aytildi. Farmatsevtika kompaniyalari va ilmiy tadqiqot tashkilotlarini birlashtirgan Klinik tadqiqotlar tashkilotlari assotsiatsiyasi Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligi Gamaleey nomidagi epidemiologiya va mikrobiologiya markazida ishlab chiqilgan vaksinani ro'yxatdan o'tkazishni kechiktirishga chaqirdi. Meduzaning yozishicha, bu haqda assotsiatsiyaning vazirlik rahbari Mixail Murashkoga yuborgan murojaatida qayd etilgan. Murojaatda aytilishicha, vaksina yaratuvchilari uning sinovlarini hatto yuzlab odamlar ishtirokida ham yakunlanmagan. Bundan tashqari, uning asosida MERSga qarshi boshqa vaksina bo'lib, uning sinovlari hali ham davom etmoqda. Shu sababli uning samaradorligi to'g'risida xulosa berishga hali asos yo'q. Murojaat mualliflari Sog'liqni saqlash vazirligini vaksina ishlab chiqishda hovliqmaslikka chaqirdi. Chunki dunyoda 26 ta nomzod vaksina mavjud va ularning 6 tasi minglab, hatto 10 minglab odamlar ishtirokida sinovdan o'tkazilmoqda. Ro'yxatga olishni tezlashtirish endi Rossiyani ushbu poygada yetakchiga aylantirmaydi. U vaksinaning oxirgi foydalanuvchilarini keraksiz xavf-xatarga qo'yadi xolos, deyiladi murojaatda. Avvalroq Gamaleey markazi tomonidan ishlab chiqilgan koronavirus vaksinasining klinik sinovlari yakunlangani to'g'risida xabar berilgandi. Mamlakat sanoat va savdo vaziri Denis Manturov 2021-yilning boshiga borib, Rossiya farmatsevtika sanoati har oy koronavirusga qarshi vaksinalarni bir necha million dozada ishlab chiqarishini ma'lum qilgan. O'zbekistonda endi charter reyslar subsidiyalanadi. Bu nima degani? O'zbekistonga keluvchi xorijiy sayyohlar oqimini oshirish maqsadida turoperatorlar va aviatashuvchilarning mamlakatga tashkil etgan charter reyslari har bir yo'lovchi sonidan kelib chiqqan holda subsidiyalanadi. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining bugun 10 avgust kuni qabul qilingan qarorida belgilangan. Subsidiya miqdorlari 20 fevraldan 19 noyabrgacha bo'lgan charter reyslarga har bir yo'lovchi uchun $20, 20 noyabrdan 19 fevralgacha bo'lgan charter reyslarga har bir yo'lovchi uchun $50 tashkil qiladi. Subsidiya olish uchun quyidagi shartlar qo'yiladi. Chet el fuqarolari yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxslar uchun 2 tomonlama O'zbekistonga va undan charter reys tashkil qilish. Charter reys bilan tashrif buyurgan yo'lovchilarni O'zbekistondagi joylashtirish vositalarida kamida 5 kun tunab qolish. Charter reyslar va undagi yo'lovchilar to'g'risidagi ma'lumotlarni respublika aeroportiga to'liq taqdim qilish.
Subsidiya olish uchun turoperator va aviatashuvchilar O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasiga murojaat qiladi. Murojaat arizasiga yo'lovchi manifesti nusxasi taqdim qilinishi lozim. Murojaatlar har chorak yakuni bilan o'tgan chorakda amalga oshirilgan charter reyslar bo'yicha taqdim qilinadi. Qo'mita har chorak yakuni bilan kelib tushgan arizalarni ko'rib chiqib, chorakdan keyingi oyning 20-sanasiga qadar subsidiyalar ajratilishini ta'minlaydi. Murojaatlarni o'rganish uchun qo'shimcha vaqt talab etilgan taqdirda uni ko'rib chiqish va o'rganish muddati qo'shimcha tarzda yana 10 kunga uzaytirilishi mumkin. Shavkat Mirziyoyev Janubiy Koreyaga qachon safar qilishi aniq bo'ldi. Joriy yilning oxirigacha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Janubiy Koreyaga boradi. Bu haqda Korean Times nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, dastlab rejalashtirilgan tashrif asosan COVID-19 sabab qoldirilgan. Sentyabr oyiga rejalashtirilgan tashrif taxminan dekabr oyiga ko'chirildi, degan Iqtisodiyot va Moliya vazirligidagi yuqori martabali amaldor. Tashrifdan tashqari ikki mamlakat o'rtasida erkin savdo to'g'risida shartnoma imzolash uchun bir nechta iqtisodiy omillar yuzasidan maslahatlashuvlar ham o'tkazilyapti. Tashrif O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari investitsiya va tashqi savdo vaziri Sardor Umurzoqovning Koreyaga safaridan keyin amalga oshiriladigan bo'lgan. Umurzoqov Koreya bosh vazirining o'rinbosari Moliya vaziri Hun Namki bilan uchrashgan. Shavkat Mirziyoyev tashrif vaqtida belgilangan 100 ga yaqin loyiha bo'yicha yanada tezkor va aniq hamkorlikka intilishi taxmin qilinyapti. Ma'lumot uchun, Koreya Respublikasi Prezidenti Moon Jae-in Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan 18-21 aprel kunlari davlat tashrifi bilan O'zbekistonda bo'lgandi. 1000 nafarga yaqin yurtdoshimizni Rostovdan olib qaytayotgan poyezd bugun yo'lga chiqdi. 918 nafar yurtdoshlarimiz Rossiyaning Rostov viloyatidan poyezdda olib kelinmoqda. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi axborot xizmati xabar berdi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini Rossiya-Qozog'iston davlat chegarasidan o'tkazish masalasi bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi hamda Rossiya va Qozog'iston tomoni bilan kelishuvga binoan O'zbekiston fuqarolarini yo'lovchi poyezdlari orqali olib kelish jarayoni amalga oshirilmoqda. Navbatdagi yo'lovchi poyezdi yurtdoshlarimizni Rossiyaning Rostov viloyatidan olib kelmoqda. O'zbekistonning Rostov-Don shahridagi bosh konsulxonasi bergan ma'lumotga ko'ra, 10 avgust mahalliy vaqt bilan soat 13:20 da 918 nafar yurtdoshlarimiz bilan poyezd Pervomayskaya stansiyasidan O'zbekistonga jo'nadi. Yo'l davomida yo'lovchi poyezd faqat texnik ko'rik uchun to'xtatiladi, ya'ni stansiya vokzallarda yo'lovchilarning platformaga tushishiga ruxsat etilmaydi. Ushbu reysda olib kelingan yo'lovchilar Namangan va Toshkent viloyatlarining karantin zonalariga yuboriladi. Zominda yuz bergan mudhish avariya oqibatida necha kishi halok bo'lganligi ma'lum qilindi. Jizzax 2020-yilning 10-avgust kuni soat 16:30 da haydovchi 42 yoshli R.A. o'zining boshqaruvidagi Lada Largus rusumli avtomashinada Xovos tumanidagi Dashtobod yo'nalishiga qarab harakatlanib ketayotgan vaqtida Zomin tumani hududidan o'tuvchi A376 avtomobil yo'lining 239-kilometriga kelganida o'zidan oldinda ketayotgan avtomashinani quvib o'tish uchun qarama-qarshi yo'nalishiga chiqqan vaqtida shu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan 42 yoshli R.H.ning boshqaruvida bo'lgan Isuzu rusumli yuk mashinasining oldi tomoniga borib urilib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar berdi. Natijada Lada Largus rusumli avtomashina yo'lovchilari 31 yoshli H.B. ayol va 55 yoshli B.B. ayollar hodisa sodir bo'lgan joyda vafot etgan. Lada Largus avtomashina haydovchisi R.A. yo'lovchilari 30 yoshli B.B. va uning farzandlari 6 yoshli G.R. ayol hamda 4 yoshli R.R.lar turli tan jarohatlari bilan tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan Zomin tumani ichki ishlar organi FMB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi odamlar o'limiga olib kelgan transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Yangilik: O'zbekiston rasman yashil ro'yxatga kiritildi. Bu bizga nima beradi? 1-avgust kuni bergan xabarimizga ko'ra, Ukrainada yangicha tasniflash kuchga kirgani, koronavirus bo'yicha vaziyat yaxshi yomonligiga qarab, mamlakatlar qizil va yashil zonalarga ajratilganini yozgandik. Ukrainaga kiruvchilar ushbu ro'yxat asosida ajratish tartibiga o'tkaziladi yoki koronavirus bo'yicha test topshiradilar.
Korrespondent.net bugun bergan ma'lumotga ko'ra, ushbu ro'yxatda o'zgarishlar bo'lganini ko'rish mumkin. Xususan, oldingi safar qizil ro'yxatdan o'rin olgan O'zbekistonni Ukraina Sog'liqni saqlash vazirligi endi yashil ro'yxatga kiritgan. Eslatib o'tamiz, qizil ro'yxatga so'nggi 14 kunda har 100 ming aholiga hisoblanganda koronavirus qayd etilishi holatlari Ukrainadagidan yuqori yomon mamlakatlar kiritiladi. So'nggi 14 kunda infeksiya yuqishi holatlari oldingi 2 haftadagidan 30% ga yuqori mamlakatlar ham qizil ro'yxatga kiradi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Karavan TV yangiliklaridan uzoqlashmang.